oy fitnasi haqidagi noqulay haqiqat. Biz qachon oyga qaytamiz? 1984-yilda NASA oy tomon boshqariladigan kemalardagi parvozlarni 2005-yilgacha qayta tiklashga va'da bergan edi. 2006-yilda Roskosmos 2015-yilgacha oyda baza qurishga va'da berdi. 2015-yilda Elon Musk 2022-yilda Marsga bir juft odam yuborishga so'z berdi. Atrofimizda 2023-yil. Bizda esa faqatgina bir necha oy oldin NASA tomonidan oy atrofini aylanib chiqish uchun uchirilgan Snoopy laqabli kuchuk shaklidagi yumshoq o'yinchoq bor xolos. Lekin nega shunday bo'lyapti? Cheksiz fazo bizga hech tutqich bermayotganiga kim aybdor? Marketingmi yoki siyosat? Qachon biz haqiqatan ham oy va Marsga ucha olamiz? Qulayroq joylashib oling. Hozir biz aynan shu mavzuda fikr yuritamiz va kosmik tadqiqotlarning eng muhim bosqichlari sanalarini taxminan aniqlashga harakat qilamiz. Zero hayotimiz davomida bu olamshumul hodisalarga tirik guvoh bo'lishimiz mumkin. Videoni boshlashdan oldin Expert Media'ga obuna bo'lishni va tayyorlayotgan videolarimizga like bosishni eslatib o'tamiz. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Birinchi bekat Oy. Zero u fazogirlik sohasining asosiy sharmandaligiga aylanib ulgurdi. Bu muvaffaqiyatsizlik shunchalik yorqin tus oldiki, odamlar endi Neil Armstrong haqiqatan ham oyda bo'lganiga shubha bilan qaray boshlashdi. Sababi Apollon missiyasiga 4 kilobayt operativ xotiraga ega kompyuterda start berilgan. Bugungi kunda iPhone va aqlli kiyimlar zamonida oy hali ham bizga bo'ysunmayapti. Ha, biz ich-ichimizdan fitna nazariyalarini yoqtirmaymiz. Lekin shuni ta'kidlash kerakki, kosmik sanoat odamlarni o'zining zaifligiga ishontirish uchun qo'lidan kelgan hamma narsani qildi. Dastlab hisob-kitoblarga nazar solamiz va vaziyatni aniqlashtiramiz. Inson oyga borgan. Bu shubhadan xoli haqiqat. Apollonlar qo'ngan joylari allaqachon sun'iy yo'ldoshlardan suratga olingan va bu masala yopiq. Faqat shunisi borki, koinot juda qimmatga tushadigan ko'ngilxushlik vositasi. Nihoyatda telbalarcha qimmat. Koinot poygasining avj pallalarida AQSh federal byudjetining 5% faqat Apollon dasturi uchun ishlatilgan. Bunday summani tasavvur qilishingiz qiyin. Shuning uchun misol keltiramiz. Inflyatsiyani hisobga olgan holda bu shunday miqdordagi pulki, Argentinaning butun boshli 45 millionli aholisi o'z ishini tashlab, ovqatlanishni ham to'xtatib, butun mamlakat, jumladan beshikdagi chaqaloqlar va bolalargacha 365 kun vaqt davomida maosh olmasdan faqat koinot dasturi uchun ishlasalar, shunday summa hosil bo'ladi. Ha, 50 yil oldin bir insonni oyga yuborish uchun qancha pul sarflangani, mehnat resurslari talqinida shunday tus oladi. Xo'sh, endi biroz xovuringiz pasaydimi? Keling, murakkabliklar haqida gaplashaylik. Bu yerda vaziyat shundayki, koinot raketalari va armiya raketalari bir-biridan farq qiladi. Aslida olib qaraganda, koinotga parvoz qilish va stul ostidagi bombani portlatish bir xil mehnat talab qiladi. Agar 1969-yili Neil Armstrong oyga uchgan Saturn 5 raketasi uchirish maydonchasida portlagan bo'lganida, bu atom bombalarini hisobga olmaganda sayyoradagi eng katta sun'iy portlash bo'lar edi. 1969-yilning 3-iyulida Boyqo'ng'ir kosmodromida N1 raketasi portlaganida, mutaxassislarning fikriga ko'ra, portlash trotil ekvivalentida 6,93 kilotonnaga teng bo'lgan. Ma'lumot uchun, Hirosimaga tashlangan kichkintoy bombasi kuchi 15 kilotonnaga teng bo'lgan. Aslida, o'sha portlashda N1ning barcha yoqilg'isi ham reaksiyaga kirishmagan va portlash taxminan 1 kilotonna atrofida bo'lgan deyiladi. Lekin tasavvur qilishimiz uchun shuning o'zi ham yetarli. Koinotga parvoz bu sizning oyoqlaringiz ostida taktik yadroviy qurol portlashi deganidir. Umuman olganda, bugungi kunda qurollar shunchalik murakkab matohki, hatto dunyoning eng boy mamlakatlari ham hozirda
o'z arsenalini qisqartirishni o'ylamoqdilar. Ammo kosmik raketaning energiyasi klassik portlovchi moddalardan foydalangan holda jarrohlik aniqligi bilan to'g'ri yo'naltirilishi kerak. Ya'ni vazifa yanada murakkablashadi. 2-3 daraja ko'pmi? Orbitaga chiqish o'rniga yerda portlab ketadi. Mikroskopik miqdordagi yoqilg'ining sizib chiqishi kosmonavtlarni samoga eltishi kerak bo'lgan portlashni nazoratdan chiqarib yuboradi. Oqibatlari qanday bo'lishini esa yaxshi bilasiz. Bularning barchasini loyihalash juda qiyin. Serxarajat va ko'p vaqt talab qiladi. Hikoyamizning keyingi qismi biznes. Aynan shu omil tufayli NASA'ning 1984-yildagi rejasi amalga oshmay qoldi. Axir tijorat nuqtai nazaridan kosmik parvozlar bema'nilikdan boshqa narsa emas. To'g'ri. Bunday missiyalar bebaho ilmiy ma'lumotlar, GPS va boshqa foydali sun'iy yo'ldoshlarni taqdim etadi. Ammo sun'iy yo'ldoshlarning tuzilishini murakkablashtirishning kimga keragi bor? Ular og'ir yuk ko'tarib ishdan chiqmaydilar. 2-3 ta sun'iy yo'ldoshning yo'qotilishi milliy motam hisoblanmaydi va ularni uchirish uchun kemalar qurish ancha osonroq. Ilm-fan rivojiga kelsak, koinot bir dunyo xarajat evaziga ozgina yangi ma'lumot berishi mumkin. Nazariy fizikaga 10 milliard sarmoya kiritsangiz, kiberpunk o'ynash uchun 120 FPC'li yangi tranzistorni ishlab chiqarasiz. Astronavtikaga 10 milliard sarmoya kiriting va xarajatlar sizdan yumshoq o'yinchoq oy atrofida tushunarsiz yo'nalishda harakatlanishi uchun yana 90 milliard talab qiladi. Agar siz 90 emas, 89,5 milliard sarmoya kiritsangiz, butun loyiha tanazzulga yuz tutadi va keyin barchasini qaytadan boshlash kerak bo'ladi. Zamonaviy boshqariladigan kosmonavtikaning davri aynan shunday muammolar bilan boshlanadi. 2004-yilda NASA Yulduz turkumi dasturiga start berdi. Uning yakuniy maqsadi 2017-yilda odamni oyga uchirish edi. Guvohi bo'lganimizdek, bu voqea sodir bo'lmadi. Garchi 2004-2010-yillarda loyiha ishtaha bilan naqd 230 milliard dollar pulni yeb qo'ygan bo'lsa-da, ushbu pulning bir qismi xalqaro kosmik stansiyaga borish, uni ta'mirlash va shu kabilar orqali muvaffaqiyatli o'zlashtirildi. Ammo oy dasturi qayoqqa yo'qoldi. Barak Obamaning yengil qo'llari va bir imzosi bilan RS-5 o'ta og'ir raketasi va Orion boshqariladigan kemasi ustida ishlash dasturdan butunlay o'chirib tashlangan va boshqa ultra, mega ishlanmalar ham chiqindi tomon yo'l olgan. Sababi esa yuqorida aytib o'tilganidek, kosmik dastur yoki oxirigacha moliyalashtiriladi yoki o'ladi. Siz smetaning 50% ni xarajat qilib, masalan, Mars o'rniga Oyga bora olmaysiz. Shunchaki bu pullar axlatga tashlanadi. Lekin bu hali hammasi emas. Yulduz turkumi dasturi doirasida yaratilgan RS-5 raketasi hozir qayerda ekanligini bilasizmi? U Oyda. Faqat loyihani hozirda Artemida raketani esa SLS deb nomlashgan. Birgina Orion moduli o'z nomini saqlab qolgan. Ammo 2022-yilda Yerning yo'ldoshiga uchuvchisiz raketani uchirish orqali boshlangan dastur aslida mohiyatan 2017-yilda to'xtatilgan Yulduz turkumi dasturining o'zidir. Chang bosib yotgan ishlanmalar qaytadan qo'lga olindi va ishlar davom ettirildi. To'g'ri, ma'lum bo'lishicha yana milliardlab pul kerak, lekin bu endi keyingi 10 yilliklarning mavzusi. Va nihoyat biz nega hali hanuz Mars va Oyga uchmaganimizning so'nggi sababini aytib o'tamiz. Demak, do'stlar, o'zimiz, ha, biz o'zimiz aybdormiz. Ommaviy axborot vositalaridagi media safsatalar yakunda ma'lum oqibatlarga olib keladi. Misol uchun, Elon Muskni olaylik. U 2022-yilda Marsga uchishga va'da berganida yolg'on gapirganmidi? Yo'q, albatta. 2015-yilda ishlar boshlanganida go'yoki bu ancha avvalroq ham yuz berishi mumkinday tuyuldi. Demak, mana gap qayerda. Biz hissiyotlar, futureslar, aksiyalar va boshqa birjaga oid atamalar dunyosida yashayapmiz. Tasavvur qiling, ertaga Musk Marsga odam yuboradi. Biror narsa noto'g'ri ishlaydi va jonli efirda fazogirlar halok bo'ladi.
keyin nima bo'ladi? Albatta, butun insoniyat undan yuz o'giradi. Musk bir soniyada butun boylikdan ajraladi va natijada uning kosmik dasturi inqirozga yuz tutadi. Ta'kidlash joizki, NASA'ning Artemida dasturi bilan ham shu muammo bor. Hozirda ustamalar juda yuqori. Bizning davrimizda kosmik sanoatda haqiqatan ham mablag' paydo bo'ldi. Faqat bu qarzga olingan va shirilgan pullar. Elon Muskning Tesla korporatsiyasi hozirda haqiqiy ko'rsatkichlardan ko'ra 500 baravar qimmat ekanligini hamma bilsa kerak. Va bu yaxshi. Odamlar kelajakka sarmoya kiritmoqdilar. Rivojlanish va muvaffaqiyatga ishonch bildiryaptilar. Faqat kichik qoqilish ham domino effektini yuzaga keltiradi va Tesla narxi 500 baravar o'rniga bir chaqa bo'lib qoladi. Natijada SpaceX ham moliya manbaidan mosuvo bo'ladi. Bizda biroz boshqacha sxema bor, lekin mohiyatan bir xil. Biz hammamiz aktyorlarning ko'rsatgan barcha xizmatlariga qaramay, kichik omillar tufayli kutilmaganda taqiq ostiga tushib qolganini ko'rib, o'zimizni kulgidan to'xtata olmayapmiz. Xuddi shu qonunlar boshqa sohalarda ham amalda. Maskka sodiq muhandislarning yarmi darhol to'llarini teskari kiyib oladilar va eng kichik muammoda his-tuyg'ularga berilib, undan nafratlana boshlaydilar. Shu sababli SpaceX barcha qismlarni zarrabin bilan bo'lmasa ham 110% ga tayyor bo'lgunicha qayta-qayta sinovdan o'tkazishi kerak. Natijada xarajatlar sezilarli ravishda ortadi. Kompaniya birinchi navbatda Starlink orqali pul ishlashga harakat qilmoqda. Va jarayon xuddi biz yuqorida tilga olgan domino effekti prinsipiga ko'ra kechiktiriladi. Umuman olganda, doimiy nonushta qilish quvvat manbai bo'lgani kabi aniqlab bo'lmaydigan kuch va inson omili mavjud. Albatta, busiz iloji yo'q. Endi faktlarga yuzlanamiz. Inson oyog'i qachon oyga yetib boradi? Bu yerda hammasi juda oddiy. Siz Artemida dasturi 2017-yilda start olgan qandaydir loyiha emas, balki insoniyatning minglab yillardagi orzusi ro'yobi ekanini tushungandirsiz. Hozir u haqiqatan ham yakuniy bosqichga yetib keldi. 2022-yilning 16-noyabrida samoga ko'tarilgan Artemida 1 ning parvozi faqat yuksak ehtiyot choralari tufayligina uchuvchisiz amalga oshirildi. Funksional va texnologik jihatdan butunlay tayyor SLS raketasi ichida kosmonavtlar o'tgan yiliyoq o'tirgan bo'lishlari mumkin edi. Albatta, yerga qaytishi ham to'liq hisobga olingan. Zero Orion kosmik kemasi qadimiy va rivojlangan yer sivilizatsiyasining bizga qoldirgan merosidir. Shuning uchun bu muddatlarni jiddiy qabul qilish mumkin va ularni yana o'nlab yillarga kechiktirish uchun alohida sabablari yo'q. Artemida 2 ning parvozi dastlab shu yilning kuziga rejalashtirilgan edi. Keyin 2024-yilning mayiga ko'chirildi. Va agar kelgusi yilda muddat yana surilgan taqdirda ham katta ehtimol bilan odam keyingi yilning o'zida oyga uchadi. To'g'ri, ular yerning yo'ldoshini faqat illuminator orqali tomosha qilishadi. Vaholanki insoniyat oyog'i oy yuzasiga tegishi faqat 3-chi missiyaning bir qismi sifatida rejalashtirilgan. Artemida 3 ning ishga tushirilishi 2025-yilga rejalashtirilgan. Ekipajning aniq soni hali ma'lum emas, lekin ular taxminan 30 kun koinotda bo'lishadi. Shundan taxminan bir haftasi to'g'ridan-to'g'ri oyda. Yana oy kosmik stansiyasi yaqinida Gateway hududini yaratish rejalari mavjud bo'lib, u yerda xalqaro kosmik stansiyadagi kabi odamlar deyarli doimiy ravishda yashaydilar. Ammo hozircha bu yo'nalishda bejirim taqdimotlardan boshqa hech qanday belgilar yo'q. Mayli, ishga tushirish muddatini ham eski an'anaga ko'ra bir necha marta ortga surishar. Shunda insonning oyga ikkinchi tashrifining oxirgi muddati 99% ehtimol bilan 2026-2027 yillar sodir bo'ladi. Sababi barcha kerakli jihozlar hozirning o'zida yo'q mavjud. Keyingi bekat Mars. Aslida bu hikoya alohida video qilinishi kerak edi. Agar siz ham yanada to'liqroq tafsilotlar bilan yangi rolik chiqarishimizni xohlasangiz, bu haqda sharhlarda yozib qoldiring.
Internet olamiga sayohatingiz davomida NASA 2033-yilgacha Marsga bir odamni yuborish to'g'risida AQSh prezidentidan to'g'ridan-to'g'ri buyruq oldi degan xabarga ko'zingiz tushgan bo'lishi ehtimoli katta. Achinarlisi shundaki, 2009-yilda hali Yulduz turkumi dasturi tirik bo'lgan paytda aynan prezident farmoni bilan Marsga 2025-yilgi parvoz to'xtatib qo'yilgan edi. Va Elon Muskda ham deyarli shunday vaziyat. U ham eski an'anaga ko'ra har yili parvozni ortga surib kelyapti. Ana uchamiz, mana uchamiz deganda yana umidimizni chippakka chiqaryapti. Demak, Elon Musk 2029-yili parvoz amalga oshirilishini aytmoqda. Xuddi do'konlarda molini 100 so'mga emas, 99 so'mga sotadigan abjir sotuvchilar kabi. Maskning so'zlarida haqiqat aynan shu sotuvchilarda halollik qancha bo'lsa, shuncha. Biroq NASA uni Mars poygasida mag'lub etadimi degan savolga o'rin yo'q. Qizil sayyorada Musk albatta birinchi bo'ladi. Sababi NASA'ning Artemida dasturi Oyga qaratilgan. Texnologiyalar eskirgan va aksariyat parvozlar bir martalidir. Musk esa, anglaganingizdek, bir xil tezlatkichlardan 10 marta foydalanmoqda va eng muhimi, yondashuv ko'lamini kengaytiryapti. Agar NASA'ning SLS va Orion raketalari faqat Oy uchun yaratilgan bo'lsa, Muskning Starship'i haqiqiy universal jangchidir. Yerga yaqin orbitada ham uchadi, Oyga ham, Marsga ham parvoz qiladi. Shuningdek, o'z tezlatkichini ikkinchi marta ham foydalanish uchun ohista qo'ndiradi. Umuman olganda, bu yerda boshqa taxminlarga o'rin yo'q. NASA hali Mars uchun mutlaqo yangi raketa va kemani loyihalashtirishi kerak va katta ehtimol bilan agentlik Muskni xizmat ko'rsatuvchi provider sifatida tanlaydi. Sababi oddiy. Hozir bu masalada boshqa tanlovning o'zi yo'q. Ammo muddatlar haqida gapiradigan bo'lsak, yoqimli fikr bildira olmaymiz. 2023-yilning 9-fevrali. SpaceX Mars kemasi uchun raketani muvaffaqiyatli sinovdan o'tkazdi. 33 ta alohida dvigateldan iborat Monster Raptor inson tomonidan yaratilgan eng kuchli dvigatelga aylandi. Elonning so'zlariga ko'ra, sinov muvaffaqiyatli yakunlandi, faqat bu sinov statik tarzda o'tkazildi. Ya'ni Starshipga qo'shilmadi va hatto Yerning orbitasiga chiqilmadi. Bularning bari sal keyinroqqa surildi. Hammasi joyida bo'lgan taqdirda ham parvoz darhol amalga oshmaydi. Musk yuqorida biz sanab o'tgan barcha mashaqqatlarni yengib o'tish kerak. Dastlab shunchaki uchuvchisiz parvoz yoki hech bo'lmaganda yerdan ko'tarilishni mashq qilish kerak bo'ladi. Keyin uchuvchisiz rejimda qo'nish stimulyatsiyasi. Keyin esa astronavtlarning Marsga qo'nmasdan amalga oshiriladigan parvozi. Bu esa yillar davomidagi mehnat deganidir. Qizil sayyoraga yetib borishning o'ziga 9 oy kerak bo'ladi. Tayyorgarlik bosqichlarining har biri, agar ular birin-ketin bajarilgan taqdirda ham kamida 2 yil davom etadi. Oddiy matematika bularning barchasini amalga oshirguncha 2030-yil bo'lishini ko'rsatadi. Shunday qilib, nazariy jihatdan Muskning orzulari bir qarashda osondek ko'rinadi. Faqat Mars orbitasi juda nobob joy. Xuddi o'sha 9 oy uchib Qizil sayyoraga parvoz qilish mavsumi o'rtacha 2,5 yilda bir marta ochiladi. Qolgan vaqtda Qizil sayyoraga parvoz qilish halokat deganidir. Shuning uchun tayyorgarlikning har bir bosqichi 2 yil emas, undan ham uzoqroq davom etadi. Demak, yanada real muddat taxminan 2035-yillarga to'g'ri keladi. Agar biz yana sayyoramizdagi cheksiz moliyaviy inqirozlarni, lockdownlarni va siyosiy o'yinlarni hisobga olsak, 2040-yillar deb baralla ayta olamiz. Bashoratlarimiz noto'g'ri bo'lib chiqishini juda xohlayman. Lekin baribir aynan shu muddat insonning Marsga parvozi uchun eng haqiqatga yaqin muddatdek ko'rinyapti. Titan, Encelad kabi gaz gigantining boshqa yo'ldoshlari haqida 21-asrning 2-yarmigacha o'ylash ham behuda. Ehtimol umuman bosh qotirishga arzimas. Chunki baribir robotlar tomonidan o'tkaziladigan kosmik tadqiqotlar insonning parvoziga qaraganda ancha maqbuldek ko'rinmoqda. Qizil sayyoraga qadam qo'yishni orzu qiladigan Elon Musk kabilar
eski davr odamlari hisoblanadilar. Saturnning yo'ldoshlari taxminiy ro'yxatlarga ham kiritilmadi. Xoinahoy insoniyat Mars bilan cheklanadi. Albatta, agarda kosmik parvozlar narxini soddalashtiriladigan va kamaytiradigan ilg'or texnologiyalar paydo bo'lib qolmasa. Hozirda esa bu juda murakkab va inson tafakkurining go'zal hosilasi bo'lib qolmoqda. Siz nima deb o'ylaysiz? Fikringizcha inson qachon Marsga oyoq qo'yadi? Izohlarda o'z javoblaringizni yozib qoldiring. Bizda hozircha shu. Video yoqqan bo'lsa, unga like bosishni va Expert Mediaga obuna bo'lishni unutmang. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Ko'rishguncha do'stlar.